Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana kech bo'lishiga qaramasdan. 120. Aka, ko'k chiroq yonadi. O 3:0 da ko'k chiroq yonadi aka. 425 kilo. 425 kilo. Xohlasalar to'xtatib turib ko'rib olinglar. Yaxshilab ko'rib olinglarda. Qolgan sotgan odam norozi bo'lmasligi kerak. To'shni 425 kilo. Ikkala mana ikkinchi buqamiz chiqdi. Ushlab turinglar, arqani ushlab turing aka. Boshini avvalgi ko'taryapman. 460 kilo. Yo'q, to'xtaydi aka o'zi. Sal kallani baqa o'tkazib oling, Islom aka, qani Islom aka. Kallani ko'tarmasangiz bu iskalanib, kilani ko'ra olmaymiz. Ana shuni ko'tarib oling. 62. 462. 62 de ko'rdingiz, ha? Ikkinchi buqamiz 462 kilo keldi. Aloqachi qo'roslar akalar, shunaqa xizmatlar bo'lsa. Kechasi ham tortaveramiz. 24 soat xizmatdamiz akalar.